Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Murod Xonto'rayev Toshkentda jang o'tkazadi. Mashhur MMA yulduzimiz Murod Xonto'rayev katta tanaffusdan so'ng yana ringga qaytmoqda. Hamyurtimiz 22 sentyabr kuni poytaxtimizdagi O'zbekiston sport majmuasida o'z professional jangini o'tkazadi. Hozircha raqib nomi ma'lum emas. Tez orada bu haqda aniq ma'lumot taqdim etamiz. Shohjahon Ergashev WBC, WBO hamda WBA chempionlari bilan jang o'tkazmoqchi. O'zbekistonlik 27 yoshli charm qo'lqop ustasi Shohjahon Ergashev 1.5 o'rta vazn toifasi bo'yicha WBC, WBO kamari sohibi Jose Ramirez hamda WBO chempioni Reggi Progress bilan jang o'tkazmoqchiligini bildirdi. Men jahon reytingida yuqori o'rinlarda turgan va mag'lubiyatsiz kelayotgan bokschilar ustidan zafar quchdim. Hozir esa menga titul uchun jang kerak. Eng yaxshilari bilan jang qilmoqchiman. Jose Ramirez hamda Reggi Progress bilan 1 yoki 2 yildan keyin yarim o'rta vazn toifasida jahon chempioni bo'lmoqchiman, deydi Ergashev. Roy Jones kela olmasligi bois Toshkentda o'tishi rejalashtirilgan katta professional boks kechasi qoldirildi. Toshkent sentyabr oyida katta professional boks kechasiga mezbonlik qilishni rejalashtirgandi. O'zbekiston Professional Boks Federatsiyasi manbasining Go Sport nashriga ma'lum qilishicha, mazkur tadbir sentyabrda o'tkazilmaydigan bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, kechada mehmon bo'lishi lozim bo'lgan afsonaviy bokschi Roy Jones sentyabr oyida tig'iz taqvim tufayli O'zbekistonga bora olmasligini bildirgan. Shu boisdan ham mazkur boks oqshomi keyinroqqa surilgan. Boks oqshomi noyabrda o'tkazilishi reja qilinmoqda. Unda Roy Jones faxriy mehmon sifatida ishtirok etishi kutilmoqda. Yekaterinburgda boks bo'yicha jahon chempionati davom etmoqda. Biroz avval 81 kilogrammli vaznli bokschimiz Dilshodbek Ro'zimetov Mo'g'ulistonlik Shinbayar Naramandaxga qarshi jang qildi va raqibini 5-0 hisobida mag'lub etib, ikkinchi bosqichga yo'l oldi.